Makka'dan Madinaga hijrat qildilar. Hijrat qilganlarida ansorlar kutib olishdilar. Tarixda misli ko'rilmagan muhabbat bilan kutib olishdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ansorlar qabilalari haqida ko'p narsa aytdilar. Umumiy sifatidan olganimizda ansorlar haqqiga ko'p duolar qildi. Ansorlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldiga kelishdilar. Ud'ulloha lana an yaghfira lana. Bizlarni haqqimizga duo qiling, gunohlarimizni Alloh mag'firat qilsin dedilar. Faqala Allohumma ighfir lil ansor va abna'il ansor va abna'i abna'il ansor. Xudoya ansorlarning gunohlarini kechirgin. Ansorlarning farzandlarini ham gunohlarini kechirgin. Ansorlarning nabiralarini ham farzandlarining ham gunohlarini kechirgin. Shunda qoli ya Rasululloh va avlodina min g'ayrina. Boshqalardan bo'lgan avlodlarimizni ham Alloh gunohlarini kechirsin, duo qiling dedilar. Va avlodil ansor. Qoli ya Rasululloh va mavalina. Bizlarning qo'l ostimizdagi xizmatkorlarimiz ham gunohlarini kechirsin Alloh taolo, duo qiling dedilar. Va mavalil ansor, xizmatkorlarning ham gunohlarini Alloh taolo kechirsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam al-ansor mehnah dedilar. Ansorlar imtihon dedilar. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum. وَمَنْ أَبْغَضَهُمْ فَبِبُغْضِ أَبْغَضَهُمْ وَلَا يُحِبُّهُمْ إِلَّا مُؤْمِنْ وَلَا يُبْغِضُهُمْ إِلَّا مُنَافِقْ. Ansarlar imtihan dediler. Kim ansarlarını yaxşı görse, meni yaxşı görgenliği sebeple yaxşı görsedir. Kim ansarlarını yaman görse, meni yaman görgenliği sebeple yaman görsedir. Yani meni yaman görse, ansarlarını yaman görgenliği. Ansarlarını fakat mu'minler yaxşı görede, ansarlarını münafıklar yine yaman kıradı. Şunun için ansarlar hakkı da Medine'deki ansarlar hakkı da bu tilimizi yaman söz bulan eçliğinden timalıgımız kere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Naci degen kişi eytediler ki bu şey dediler ki Kale Aliyyum Ali radiyallahu anh ve eytediler Mâ min mu'minin illa velil ansari aleyhi hakkun. Dünyada mu'min kişi var ki ansarlarına onun üstüde hakkı vardır. Kıyamet getir mu'minlerine üstüde ansarlarına hakkı vardır. Din-i İslam'da yardım vergen, dinge yardım vergen kişinin acıra şimdi kette bulabilir. Kıyınlik vakti de dinge yardım vergenlerinin kıyamet getir bulgen adamlarının üstüde hakkı bulabilir. Bana bu nertene kıyınlik vakti de ganimet bilme olabilir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytlar ki Levlel hicretu lekuntum ra'an minel ansar. Hicret bu meganda, yani Mekkeli meganda ansarlardan bir kişi bol yaşardım bu meganda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Cabir ibn Abdillah rivayeti ederler ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e min güvahlik veremen ki eytkenliklerige Men akhafe hazel hayye minel ansar fakat akhafe ma beyne hazeyni ve vaza'a kaffeyhi ala cembeyhi. Kim bu ansorlar qabilasiga ni qo'qitadigan bo'lsa cho'kibdi. Ikkita kaftlarini ikki yonlariga shunday qo'yib, mana bu ikki qovurganing o'rtasidagi qalbni qo'qitdi dedilar. O'zlariga ishora qildi. Ansorlarni qo'qitgan odam meni qo'qitdi dedilar. Ya'ni ansorlar mening yuragim dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jang kuchayib ketgan vaqtda jihodlarda ansorlar bayrog'ining ostida bo'lardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam birga Fathi Makkada ansorlar bilan birga keldilar. Shunda Hajarul Aswadni o'tdilar. Keyin ansorlarga Hajarul Aswadni o'tishlikdan ilgari aytdilarki, Safo yoniga borib turinglar, shu yerda uchrashamiz dedilar. Bordilarda Safo oldiga keldilarda, Safoning ustiga chiqib, Baytullohga qarab qo'llarini ko'tarib Allohni zikr qildilarda, duo qilib turdilar, ansorlar pastga turishardi, yig'lab duo qilganlarda ba'zilar aytdilarki, mana Makkaga keldilar birinchi, amma rajul fa adrakathu rughbatun fi qaryatihi va ra'fatun fi ashiratihi. O'zlarining shaharlarini sog'inib ketgan ekanlar va qarindoshlarini sog'inibdilar degan gapni aytishdi. Qalblardan keltirishdi. Abu Hurayra aytadilarki, shu vaqtda Safo tog'ida shunday turganlarda vahiy keldi. وكان اذا جاء
lam yakfa alayna. Vahiy kelganda biz aniq bilardik, u kishining holatlari o'zgarib qoladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam chunki vahiy kelayotgan vaqtda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga biroq ko'zini ko'tarmasdi. Darroq vahiy kelayotganini bilishi bilan yerga qarab olardi. Hatto vahiy kelguncha. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga vahiy kelib bo'ldi va birinchi so'zlari ya ma'ashir al-ansor aqultum amma ar-rajul fa adrakat furoqatan fi qaryatihi va ra'fatan bi ashiratihi. Bu kishi o'zini shaharini sog'inganligi va o'zini qarindoshlarini sog'inib shu yerda qolmoqchi bo'lib turibdilar deb o'yladilar. Qolu kunna zaki ya Rasululloh, xuddi shunday dedilar. Shunda aytdilarki, yo'q dedilar. Allohni bandasi va rasuliman dedilar. Alloh tarafiga hijrat qildim va sizlar tarafingizga hijrat qildim dedilar. Hayot sizlarning oldingizda bo'ladi. Ölümüm ham sizlarning oldingizda bo'ladi. Shunda hammalari yig'lashdilar va aytdilar ki, ya Rasululloh sizni haqqingizda shu qalbimizga kelgan so'zni aytishligimiz Alloh rasuliga baxillik qildik. Sizdan bilib qolishligingizga baxillik qildik. Shuning uchun shu so'zni dilimizga keltirdik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganki, fa inna Alloha va rasulahu yusaddiqonikum va yu'abbironikum. Alloh rasuli sizlarni tasdiqlaydi va sizlarni uzringizni qabul qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ansorlar haqida ko'p maqtovlarni aytdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ansorlar haqida ularning sizlar adashgan holatda kelmadingmi, sizlarni to'g'ri yo'lga solmadingmi dedilar. Ya'ni to'g'ri Alloh taolo sizlarni men sababli hidoyat qildimi dedilar. Ha, deydilar. Kambag'al edinglar, Alloh subhanahu va taolo men sababli sizlarni badavlat qildimi dedilar. Ha, deydilar. Alloh subhanahu va taolo sizlarni haq yo'lda barqaror qildimi men sababli dedilar. Ha, deydilar. Shunda aytmaysizlarmi? Siz joysiz keluvdingiz joyladik demaysizlarmi dedilar. Biz sizni qavmingiz sizni yolg'onchi degan vaqtda biz sizga iymon keltirib tasdiqladik deb aytmaysizlarmi sizlar ham deganlarida. Yo'q, Alloh rasuligagina minnat biz bu so'zni aytmaymiz. Birodarlar, inson bir yaxshilikni qilishligi qiyin. Lekin ansorlarning yaxshiligini qilish juda bu qiyin narsa bu. Lekin shu narsani ansorlardagi fazilat umrlarining oxirigacha minnat qilmasdan o'tkazishdi. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam minnat qilmaysizlarmi haqqingizda borsizlarni aytishlikka deganlarda ham yo'q deydilar. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ham din islomga yordam beradigan kishilardan qilsin.